bugungi kun bolakay va yoshlari kompyuter va internetni tanlashadi. Facebook, Twitter, MoyMir va eng ommavisi bu albatta Odnoklassniki. Xonim Ibragimovna esa onlayn o'yin Legendani tanlaydi. Bilasmi o'ynashni? Ya, mashinada mande, o'ynar edim hali. Trik afsonamiz tarjimasi afsona bo'lgan legenda o'yinini bejiz tanlamagandir. Voy, men yutqizyapman. Ana, o'ldim. Ana, men o'ldim. Voy, onam, voy, onam. Voy, one chick сейчас дерётся. Он сейчас победит. Я сдам квест, мана.